Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'rtoqlar, hammamizga shuna nasib qilsin. Boshlaymizmi? Boshlay. Eng zavqli payti. Mashin narsa bo'lsa kerak. Menimcha. Eng maza payti. Hayajonli. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Ana mazza payt. Hamman shunaqa kunga yetqizsin. Amin, amin. Yaxshilikka hayding. Mana paketdan haydadim degani shu bo'ladi. Buyursin opam. Sog' bo'ling. Rahmat.